Mutaffifun surasi Makka da nozil qilingan 36 oyatdan iborat. Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Vaylul lil mutaffifin. Savdo sotiqda o'lchov va tarozidan urib qoluvchi kimsalar holiga voy. Allazina izaktalu alannasi yastawfun. Ular odamlardan biror narsani o'lchab olgan vaqtlarida to'la qilib oladigan. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوَّزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ Ularga o'lchab yoki tortib bergan vaqtlarida esa urib qoladigan kimsalardir. أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُم مَّبْعُوثُونَ Ular o'lgandan keyin qayta tiriluvchi ekanlarini o'ylamaydilarmi? لِيَوْمٍ عَظِيمٍ Ulug' kunda qiyomatda yawma yaqumun nasu li rabbil alamin odamlar butun olamlar parvardigori huzurida hisob kitob berish uchun tik turadigan kunda kalla in كتاب الفجار لفي سجين يوق البتة فاجرلرنين كافرلرنين نامي أعمالر سجين ده بولور وما أدراك ما سجين Ey Muhammad, Sijjin nima ekanini qayerdan ham bilursiz? Kitabum marqum. U amallar bitilgan kitobdir. Vaylun yawma idzil lil mukazzibin. U kunda inkor etuvchilar holiga voy. Allazina yukazzibuna biyawmiddin. Ular jazo, qiyomat kunini inkor etadigan kimsalardir. وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ U kunni gunohga botgan har bir tajovuzkorgina inkor etar. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ Qachonki unday kimsaga oyatlarimiz tilovat qilinsa, u bu avvalgilarning afsonalari der. كلا بل
ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Yo'q, unday emas. Balki ularning dillarini o'zlarining qilmishlari, gunohlari qoplab olgandir. Kalla innahum ar rabbihim yawma idhil lamahjubun. Shubha yo'qki, ular o'sha kuni Parvardigorlari didoridan to'siluvchidirlar. Thumma innahum lasalul jahim. So'ngra albatta ular do'zaxda kuyuvchidirlar. Thumma yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazzibun. So'ngra ularga mana shu sizlar yolg'on deb yurgan narsadir deylur. Kalla in كتاب الأبرار لفي عليين. در حقیقت یخشلرنین نامهی اعمالاری البتا ایلیوندادر. و ما ادراک ما ایلیون. Ey Muhammad, illiyun nima ekanini qayerdan ham bilursiz? Kitabum marqum. U ham amallar bitilgan kitobdirki, yashhaduhul muqarrabun. Unga Allohga yaqin zotlar, farishtalar guvoh bo'lurlar. Innal abrar la fi na'im. Albatta, yaxshilar, mu'minlar jannat ne'matlari ichradirlar. Alal araiki yanzurun. Ular so'rlarda atrofga qarab o'tirurlar. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ularning yuzlarida ne'matlarning tarovatini bir qarashda bilib olasiz. Yusqawna mir rahiqim makhtum. Ularga jannatda idishlari muhrlangan musaffo maydan ichirilurki, ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. او ماينين مخرى مشكتر بس مسابقاتلار شو نيمتلار يولدا مسابقة قلسلار. وَمِزَاجُهُ مِنْ تَسْنِيم. او مَيْنِنْ مِزَاجِ يُقَارَ نَوْدَنْدِرْ. عَيْنَنْ يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ.
U navning nomi tasnim bo'lib, u Allohga yaqin bandalar ichadigan bir chashmadir. Innallazina ajramu kanu minallazina amanu yadhhakun. Darvoqe, jinoyatkor kofirlar iymon keltirgan zotlardan masxara qilib kular edilar. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. Qachonki ularning oldidan o'tsalar, bir-birlariga ko'z qisishib, imo ishora qilardilar. وَإِذَا انقَلَبُوا إِلَى أَهْلِهِمْ قَلَبُوا فَكِهِينَ. Qachonki uylariga qaytsalar, qilmishlaridan zavqlanib qaytardilar. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. Qachonki ularni, mu'minlarni ko'rsalar, ana ular shubhasiz yo'ldan ozgan kimsalardir, derdilar. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. Holbuki ular mu'minlarning ustilariga qo'riqchi qilib yuborilgan emasdilar. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ hankun. Endi bugun aksincha iymon keltirganlar kofirlar ustidan kulurlar. Alal araiki yanzurun. Ular jannatdagi so'rilarda do'zaxdagi kofirlar ahvoliga boqib o'tirurlar. Hal thubbal kuffaru ma kanu yaf'alun. Kofirlar qilmishlarining jazosini oldilarmi?